albatta soha rivoji xalqaro hamkorlikka bevosita bog'liq chunki axborot asrida zamonaviy texnologiyalar shiddat bilan taraqqiy etmoqda har bir ilg'or tajriba amaliyot aholiga sifatni sifatli xizmatni kafolatlashda juda muhim azlin telekom ozarbayjonning raqamli rivojlantirish va transport vazirligi mutaxassislari ham o'zbekistonlik hamkasblari bilan uchrashuvlar chog'ida har tomon uchun manfaatli hamkorlik istiqbollarini muhokama qildilar ozarbayjon maxsus it delegatsiyasi o'zbekistonga aniq maqsad bilan kelgan u ham bo'lsa yurtimizda joriy etilgan qulay va zamonaviy it dasturlarni ozarbayjonda optimizatsiya qilishdan iborat uchrashuvda Unicorn Soft jamoasi mehmonlarga eng aktual tizimlar haqida ma'lumot berdi jumladan ijron.gov.uz tizimining yutuqlari va afzalliklari to'g'risida taqdimot bo'lib o'tdi o'z navbatida ozarbayjonlik mehmonlar o'zlari ishlab chiqqan dasturlar haqida axborot berishdi. уже berishdiвс онлайн birinchi uchrashuvimiz onlayn tarzda bo'lib o'tgandi o'shanda o'zbekistonda yo'lga qo'yilgan it tizimlar bilan masofadan tanishib chiqqandik bu safar ularni real hayotdagi faoliyati va foydasini yaqindan ko'rib chiqdik aytish joizki tizimlar zamonaviy har bir detal puxta ishlab chiqilgan endi ushbu tizimlarni bizning ehtiyojlarimizga moslashtirish kerak ozarbayjonda ham raqamlashtirish jarayoni aynavjida. muloqot chog'ida turli tarmoqlarda hamkorlik istiqbollari mavjud ekanligini ko'rdik uchrashuv yakunida tomonlar <imitation> hamkorlik uchun ochiq ekanliklarini bildirishdi yaqin orada o'zbekistonlik it ekspertlar bakuga tashrif buyurib o'lkadagi mavjud it tizimlar bilan yaqindan tanishib chiqishadi